Uzunligi 70. Juda ham chiroyli. Kiyganda yo'q deb o'tiradigan kurtkalarimiz ketdi mana. Naturalniy Chernoburka, bu yoqlari koja naturalniy. Xudo xolasa kunlar ham sovuq boryapti. Imperiyada yangi kolleksiyalar kelishi davom etyapti. Hop, birinchi korobkamizni ochib ko'ramiz. Svetli rang mana kashmir paltolarimiz kelgan. Yoqalari naturalniy norka. Uzunligi 1.10 buniki. Undan keyin mana bunaqa kapuchino rang paltolarimiz ham kelgan. Buni ham uzunligi xuddi shunaqa 1.10. Takoy stilni chiroyli qilib ishlangan. Buni ham yoqalari norka. Keyin buni plus tomoni yoqasi ham yechiladi. Tushunchali. Endi keyin korobkamizni ochib ko'ramiz. 1.10 uzunlikda tomli rangli paltolarimiz kelibdi mana. To'qroq svet. Buni hammasining ichida o'zini belbog'i bor. Buni ham xuddi shunaqa yoqalari yechiladi hammasi. Seravati ranglari ko'rishingiz mumkin. Buni ham uzunligi shunaqa 1.10. Bir xil aytadi-yu, paltolar uzun, mangan, xunuk turadi dedi-yu. Buni uzunligi juda zo'r, juda normada. Xuddi shunaqa palto. Kashmir palto. Rangini qaranglar, juda ham chiroyli. Mana norkalar bilan padmas bo'lib turibdi, ranglari chiroyli bo'lib. Xaki rang. Yoqasi naturalniy norka, zamsh material. Uzunligi 70. Juda ham chiroyli. Ochiqroq svetlar ham kelgan. Buni ham sizlarga ochib ko'rsatamiz. Bej ranglar ham kelibdi mana. Bu ham xuddi shunaqa zamsh material. Kiyganda juda ham chiroyli bo'lib turadi. Bogatiy bo'lib. Xo'p, endi bu korobkamizni ochib ko'rsatamiz. Keyin xuddi shunaqa paltoni qora rangidan ham bor. Qora ham hadovoy rang, hadovoy svet. Buni qorasidan ham kelgan. Buni ham xuddi shunaqa yoqalari norka. Juda ham issiq tutadi, keyin juda ham yengil. Kiyganda yo'q deb o'tiradigan kurtkalarimiz ketdi mana. Bunaqa ranglardan kam qolgan edi. Mana xudo xolasa yana keldi. Hamma razmerlardan bor. Palto deysizlarmi, pol paltolar deysizlarmi, kurtkalar deysizlarmi, hammasidan xudo xolasa razmerlar yana keldi. Hamma razmerlardan bor. Oldi zamokli fasonlari ham kelgan. Materiali zamsh buniki. Buni ham yoqalari naturalniy norka. Endi bu korobkamizni ochamiz. Bu korobkamizda mana yengilroq yosh qizlarimizga, kelindagi juda ham chiroyli tushadigan fason. Kashmir, yoqalari naturalniy norka. Kiygan juda ham bogatiy bo'lib video turadi. Juda ham chiroyli narsa. Xuddi shunaqa seravati ranglari ham kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Endi oxirgi korobkamiz qoldi. Buni ham ochib ko'rsatamiz. Yangi do'konimizga mana yangi kolleksiyalar, yangi modellar kelib yotibdi. Buni ham ko'rishingiz mumkin. Buni qo'llari, undan keyin mana kapishonlari Chernoburka, naturalniy Chernoburka, bu yoqlari koja naturalniy. Bunaqa bardoviy, chiroyli kashmirlarimiz ham kelibdi. Boya ko'rsatgandik, ochiqroq svetlarni, mana bu to'qroq bardoviy svetlari. Buni ham yoqasi yechiladi. Endi ko'pchilik yoqasi yoqadi, ko'pchilik yoqmaydi. U muammo emas, yechsa bo'ladi yoqasini bemalol. Xo'p, xudo xolasa hamma korobkalarni ochdi, sizlarga ko'rsatdi. Yoqqanligiga umiddamiz. Bizning manzil eski Imperiya do'konimizdan 100 metr tepada. Oldingi ismi General Zoxov 32-uy bo'lgan. Hozir Shumanay ko'chasi 32-uy. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalarni yangi Imperiya do'koniga kutib qolamiz.